Hozir. Ha, nima chaqirding? Kompyuter o'ynayapmizmi? Ketdik. Jismoyda futbol o'ynayotgandim. Ketdidan diskotekaga boramiz. Maza qilib o'ynaymiz, ha? Ketdik, jismoy tugagungacha o'ynab kelamiz. Man dadam Jiguli oldi, yangisidan. Man dadam Xonsaroyda fasol yoqasidan uy olgan. Yo'q, ha? Ketdik, ketdik. Aka, chivin kiyodin tepidan ichaveramiz. Otingdimi? To'xta, tursin, ha? Ey, menga qara, ey, keling, o'ynaysan, puling bormi? Ha, bo'shasi. Tor chiqlar, tor. Tor olmaydi, chiq, chiq, xalaq chiq. Cherisini yotgan gashti. Ketib o'ynayapsizmi, aka? Tank tushirib beraymi, aka, tank. Zo'r. Ketdi, zo'r narsa, zo'r narsa qilib beraman. Geni bosing. Gel bosing, gel. Portlab ketdi. Yo, yana tug'iladi yana. Ey, sen keling, yana kirib oldingmi, ha? Chiq, tur. Ya, akaga yordam beryapman. Tur o'rningdan chiq dedim, chiq. Aka birga o'ynayapmiz, aka. Tur, chiq. Ey, yo'qollaring. Keling. 5 ismli yoqoling, 37 ga. Menga qara, baqir chaqir qilmasdan o'ynalaring, tushundingmi? Ha. Mortal Kombat qo'y, Mortal Kombat. To'xtab tur, internetga kiraylik hozir. Nima ko'ryapsan keling? O'chir. Man emas. Qatib qol. Uyat, shunaqa narsa ham ko'rsa, tur o'rningdan, dadangga aytib kelman. Tur, tur o'rningdan chiqlaring. Yosh bola ko'rayotgan narsa ham. You make me this, bring me up, bring me Video kanalimiz doimiy hamkori 1xBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda turli xil sport o'yinlaridan yuqori daromad qilishingiz mumkin. Kommentariyada qoldirilgan omad silkasi orqali ananas uz promokodi bilan ro'yxatdan o'ting hamda turli xil pulli bonuslarni qo'lga kiriting. Barchaga omad do'stlar. Nima xijolat qilaverasan? O'zingni uyingda nima tasavvur qilib dadam bilan tanishtiramiz. Dada? Dada, assalomu alaykum. Lagerdagi o'rtog'im keldi. Bugun bizga bola ancha yildan beri ko'rishmadik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qolar ekanmi? Ha, yo'q hozir. Yuring, senda gap bor. Siz o'tirib turing. O'tirib tur hozir. Choy nonla olib kelamiz. Nimaga uxlab o'ynab kelsa? O'chir o'zingni, uyda ishlamay o'rga bir marta yo'q keldingmi? Men men nima deysan? Ha, mehmon o'tiribsizmi? Yaxshi o'tiribsizmi? Bemalol. Jo'raman, ketdim, hop. Ey, qay ketasiz? Hozir sizga zo'r sho'rva qilib beraman. Nafas tenkamiz bor. Yur uxlaylikmi? Ancha dam olamiz sho'rva pishgungacha. Tur o'rningdan iflos. Uxlayotishingni qara, shomda ham shunaqa uxlaydimi? Derazani ochiq qo'ygan ham sasib yuboribsan. Amaki, kechiring. Ya, ya, mehmon siz bemalol dam oling. Och oynani tez-tez. Ovqatga chiqinglar. Jo'raman, ketaman. Ha, jinnimisan, hech narsa bo'lmadi. Sho'rva ichamiz. Yur. O'xshatmanda. Ey, menga qara, ovqat suyak bor. Qani suyak? Ha, yo'q dada, endi suyak yo'q. A qani men o'sha suyak g'ajmoqchi edim. Qani? Ha, endi dada. Nima oyog'im bosyapsan? Suyak qani dedim senga. Amaki, manda ekan mana, maniki oling. Ha, yo'q, mehmon siz bemalol yeyvering. Suyak g'ajmoqchi edim. Ey, bu yoqqa yuring. Hozir borib keling. Buni qani nimaga solib berasan suyak toshlar g'ajmoqchi ekan? Nimaga olib kelding o'z o'rtog'ingni? Bekor keldim-da o'zi. Assalomu alaykum tog'a. Assalomu alaykum. Ye, jiyanlar, kelinglar, kelinglar. Sariq, sariq tanasi senchi, buyoqqa kelchi. O'sganingni qara shularga. Buyoqqa kel, buyoqqa kel. Qaranglar, как раз mana ishni tugatib qo'yish kerak. Tez kiyiminglarni almashtirib chiqinglar. Choy ichmaymizmi? E, qanaqa choy keyin ichasizlar? Davor, o'zi ozgina ish, davor, bo'linglar. Ha, opa keldi arzandalar, zo'q. Xavotir olavermang, ish qildirgan, yotibdi maza qilib, dam olib. Mana shu mevalar taylarini chopish kerak. Mani qatordimi? Qanaqa moli qator hammasini chopish kerak. Tog'a buni oxiri ko'rinmayapti-ku. Ha, ko'zing ko'rgan joygacha chopaver, qolganini yana ko'rsataman. Taksi chaqiraymi, qochamizmi? Navigator ham topolmaydi bu joylarni. Eshityapman. Ha, shu qornimni g'uldir-g'uldir qilganini ham eshitsangiz yaxshi bo'lardi. Uxlama. O'tlar ham o'sib ketibdi. Charchadinglar a? E, Behruz, akangdan qo'rqasan. Qani bitta sparring tushib ko'ringlarchi. Tur, tur, davay, davay. Davay, ket. Yaxshi, yaxshi. Voy! Voy, to'xta, to'xta. Kurashga yo'q, kurashga yo'q. Bor, kurashga yo'q. Voy, voy. Voy, voy, otma akang ketay, otma. Otur. Ay, aka aytaman, tog'am urushtiryapti deyman. Menga qara, ayangga aytmagin, o'zim tovuq sho'rva qilib beraman, bo'ptimi? Yo'q, Bellissimo pizzadan pitsa yegim kelyapti. Ya qimmat ularing. Qimmat emas, tog'a, mana qarang, Bellissimo pizza ilovasidan yangi foydalanayotganlarga 70 ming so'mdan boshlab birinchi buyurtma uchun 30 ming so'm chegirmasi bor. Buni ustiga buyurtmangizni 35 daqiqa ichida bepul yetkazib berishadi. To'g'rimi, tog'a? Ha, zo'r ekan. Tog'a, endi biz sekin qaytaversa ham bo'laveradi. Qayerga qaytasan? Ikki kalla shag'al kelyapti. Uyi boshqatdan quramiz.